Autocad dasturida biz turli xil muhitda ham ishlashimiz mumkin. Misol uchun 2D ko'rinishdagi chizmalarni chizishimiz uchun ikkita muhitimiz mavjud, ya'ni Drafting Annotation va Autocad Classic. Buni ko'rishimiz uchun mana bu yerdan ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, mana ko'rib turibmiz, Autocad Classic va Drafting Annotation. Bu ikkalasi asosan 2D ko'rinishdagi, ya'ni chizmalarni chizishimiz uchun eng kerak bo'ladigan muhit hisoblanadi. Misol uchun Autocad Classic o'tadigan bo'lsak, bizda mana bu ekran ochiladi va mana bu yerdan biza mishkani o'ng tomonini bosishimiz bilan Autocad yozuv chiqadi. Xohlagan panelimizni chiqazib olishimiz mumkin. Ya'ni o'zimizga kerakli bo'ladigan panellarni ketma-ketlikda chiqazib xohlagan joyimizga qo'yib olishimiz mumkin. Misol uchun mana bu tomoniga mishkani chap tomonini bosib turib tortadigan bo'lsak, xohlagan joyimizga olib borib agar qo'yib yuboradigan bo'lsak, mana ko'rib turibsiz, joylashtirib. Dimension bu asosan razmerlarni qo'yishimiz uchun kerak bo'ladi, lekin bizda asosan Drafting Annotation bo'limida ishlaymiz. Chunki bu bo'limda biza panellarni alohida olib chiqmaymiz. Barcha panellarning o'zi ketma-ketlikda yuklangan va juda ham qulay hisoblanadi. Lekin bizda 2D holatdagi, ya'ni chizmalarimizni chizib bo'lganimizdan so'ng uni 3D holatga keltirishimiz uchun, ya'ni modeling qilishimiz uchun alohida muhitlar mavjud. Ya'ni birinchisi 3D modeling va 3D basics. 3D modeling bo'limida ko'rib turibsizki, chizmalarimizga asoslanib alohida modeling qilishimiz uchun kerakli barcha qo'shimchalar mavjud. Xuddi shunday 3D Basics ham xuddi shunaqa, faqat bunda muhit biroz o'zgartirilgan. Hozircha stop.